Oxirgi paytda Instagramda mana shunaqa videolar juda ham ko'p chiqyapti. Tralalero tralala. Bombardiro crocodilo. Tung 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 sahur. Bunaqa videolar hatto o'zbeklar ham o'zlarini versiyasida talqin qilib chiqishyapti. Keyin men qiziqdim, o'zi nima ekan bu, qayerdan keldi, nima ma'noni anglatadi desam, o'rtoqlar, ma'nosi juda ham yomon ekan. Men boshida o'yladim, что bu qanaqadir yosh bolalar uchun chiqadigan короткометражный мультфильм. Но aslida bu jamiyatni, odamlarni, ayniqsa yosh bolani ongini zaharlash uchun qilinayotgan narsa ekan. Bir xillarini tarjimasini o'zinglar shunchaki Google'da qidirib ko'ringlar. Ana tralaleo tralala bir bola bir bola degani bor. U yerda yaratganni, Ollohni yomonlayapti, ustidan kulyapti. Yana bittasi bor, там ana Palestinada, Gazada bo'layotgan urushlar haqida gapirilyapti-da. Bombardiro crocodilo. Un fottuto alligatore volante che vola e bombarda i bambini a Gaza e in Palestina. Juda ham yomon narsa, lekin odamlar, ayniqsa o'zbeklar bilmasdan uni narsani piar qilib yotishibdi. O'zbekchasiga o'zlarini versiyasida olib chiqishyapti. Oscielardo paishambardo. Pahtanello baranello. Tong saharini coccia supurini. Va o'sha narsani yana trendga olib chiqishyapti-da. И keyinchalik o'sha originallari chiqqanda qolganlar ham ko'ryapti o'sha narsani. Juda ham ehtiyot bo'lishimiz kerak bunaqa narsalarni ko'rishdan и piar qilishdan bu narsalarni. O'shaning uchun bu videoni, o'rtoqlar, максимальный hammaga tarqatib qo'yinglar, ehtiyot bo'lishimiz kerak.